hurmatli talabalar gurutlar mexanikasi zamin va poydevorlar fanidan navbatdagi maruzamizni taqdim etamiz 32 mavzu o'ta cho'kuvchan guruntlardagi poydevorlar maruza rejasi guruntlarning o'ta cho'kuvchanlik ko'rsatkichlari keyingisi o'ta cho'kuvchan gurutlarda poydevorlar barpo etish rejaga asosan birinchi guruntlarning o'ta cho'kuvchanlik ko'rsatkichlari o'ta cho'kuvchan guruntlar deb ma'lum yuk ostida suv ta'sir ettirilganda loysimon guruntlarda ro'y beradigan katta qiymatli cho'kish hodisasiga aytiladi bu rasmda biz ko'rishimiz mumkin o'sha suvning ta'sirida inshootlarimizdagi cho'kishlarni misol tariqasida ko'rishimiz mumkin bu yerda yani mana birinchi ko'rib turganimiz bu irrigatsiya kanali ya'ni sug'orish kanali sug'orish kanalida suv ta'sir etganda uning atrofidagi gruntlarimizda mana ko'rib turganingizdek cho'kish yoki bo'lmasam katta yorilish hosil bo'lishi mumkin bu o'sha osimon gruntlardan tashkil topgan bo'lsa mana shunaqa hodisa ro'y berishi mumkin buni endi kanalimiz chekkasidan shu bir yigirma metrgacha bo'lgan joylarda ko'pincha bunaqa deformatsiya hodisasi ko'p uchraydi ikkinchi mana ko'rib turganimizdek mana bu inshootimizning pastki qismida suvning ta'siri natijasida mana ko'rib turganimizdek og'ish bir ikki metrgacha bo'lishi mumkin bu qanday yuz beradi bunda atrof muhit yog'ingarchilik qor yomg'ir ta'siri natijasida muhandislik tarmoqlari uchun qazilgan hamdakka suv tushishi va undan gruntimizga suv sizib o'tishi ana o'shaning natijasida lessumon gruntlarda bo'ladigan suvning ta'siri natijasida lysumon gruntlarda bo'ladigan bog'lanishlarning o'z kuchini yo'qotishi natijasida inshootimiz qiyshayishi mumkin yoki bo'lmasam mana bu ko'prik tayanchi bu sxemada va mana qiya ko'prik ko'rib turganimizdek ko'prik tayanchining yonidan vodoprovod suvi o'tgan bo'lsa vodoprovoddan trubasida teshik ya'ni uteчhka bo'lib undan suv sizib chiqadigan bo'lsa bu ham judayam xavfli bo'lib hisoblanadi shuning natijasida mana ko'rib turganimizdek ko'prik tayanchimizning bir chekkasi poydevorning ellik santimetrgacha cho'kishi mumkin agar bu yerda ellik santimetr cho'kish hosil bo'ladigan bo'lsa mana ko'rib turganimizdek qiya turgan, turgan konstruksiyalarimizda yoriqlar deformatsiyalar uchrashi mumkin ho'p bu o'ta shuning uchun biz gruntlardagi o'ta cho'kuvchanlik to'g'risida bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishimiz kerak o'ta cho'kish oddiy siljish hodisasidan farq qiladi va grunt strukturasi butunlay buziladi bunday gruntlar tabiiy holatda kam namlikka ega bo'lib besh yetti foiz yetarli miqdorda yuk ko'tarish qobiliyatiga egadir agar ularga suv ta'sir ettirilsa zarrachalar orasidagi bog'lanish kuchlari erib ketishi natijasida gurunt strukturasining buzilishi yuzaga keladi hozirgi zamon qurilish me'yor qoidalariga qoidalarida o'ta cho'kuvchan guruntlar toifasiga kirishi ulardagi namlik darajasiga ya'ni sr suvga to'yinish koeffitsientimiz nol butun oltidan kichik bo'lsa bo'lishi kerak ana shunaqa bo'lganda nisbiy o'ta cho'kuvchanlik epsilon sl bu formula yordamida topiladi yoki bo'lmasam laboratoriya sharoitida lyssimon guruhlarni o'ta cho'kish xarakteristikalarini aniqlash bunda mana bitta o'rta siqilishga siljish sxemasi keltirilgan bu adometrda bo'lishi mumkin bu adometr priborii talabalar sizlarni xabaringlar bor bilasizlar va mana bu siqish priborini ichiga grunt solinadi va yuk ta'sir etadi ma'lum yuk ta'sir etgandan keyin biz bunga suv quyamiz va suvning nət ta'siri natijasida o'ta cho'kish hodisasi sodir bo'ladi buni mana bu grafigimizdan ham ko'rishimiz mumkin bu o'sha nisbiy cho'kishlarimiz balandligi bu yuklarimiz p bosimni berishi ko'rib turganimizdek birinchi egirligimiz suvning quruq holatdagi bosimi bosim natijasida mana cho'kish bu joyda hash mana kamayishini ko'rishimiz mumkin ana undan keyin biz suv quygan vaqtimizda suvning ta'siri natijasida mana ko'rib turganimizdek cho'kish delta cho'kish mana bu qiymatga ega bo'ladi ya'ni hash birdan hash nolni olsak mana suni natijasida ana bu gruntimiz suvga to'yingandan keyin yana o'sha yukning oshishi natijasida bu ikkinchi igri chiziq grafigimiz hosil bo'lishi mumkin ana endi bu qarilayotgan chuqurlik uchun epsilon sl ya'ni o'ta cho'kish nol butun nol birdan katta bo'lsa gurunt o'ta cho'kuvchan hisoblanadi agar sl nol butun nol birdan kichik bo'lsa o'ta cho'kuvchan grunt bo'lmaydi o'ta cho'kuvchanlik qiymatiga asoslanib loysimon gruntlar ikki turga bo'linadi birinchi ularga o'ta cho'kuvchanlik qiymati besh santimetrdan kam bo'lgan gruntlar kiradi ikkinchi turiga o'ta cho'kuvchanlik qiymati besh santimetrdan ortiq bo'lgan gruntlar kiradi yuqoridagi turlar asosan zaminlarning muhofaza tadbirlarini qo'llashda ishlatiladi masalan o'rta osiyo cho'kuvchan gruntlar misoliga markaziy osiyoda keng tarqalgan lyos va lyossmon gruntlarni keltirishimiz mumkin zamin bir qancha gruntlardan tashkil topgan bo'lsa u holda nisbiy o'ta cho'kuvchanlik qiymati mana bu formu, formuladan ifodalanadi bu formula yordamida topiladi bu yerda epsilon sl nisbiy o'ta cho'kuvchanlik qiymati hashiy -E, har bitta qatlamning balandligi k sl i -E, zaminning ishlash sharoiti koeffitsiyenti n qatlamlarning soni ana shu orqali har bitta qatlamni alohida qatlamlarni o'zini ishlash sharoit koeffitsiyenti va qatlam qalinligi shuni orqali biz nisbiy o'ta cho'kuvchanlikni topishimiz mumkin demak bu joyda nisbiy o'ta cho'kuvchanlik bir nechta har xil qatlamdan tashkil topgan zaminlarda ishlatiladi ya'ni hisobga olish maqsadga muvofiqdir ikkinchi rejaga asosan o'ta cho'kuvchan gruntlarda poydevorlar barpo etish agar yuqoridagi hisoblar natijasida aniqlangan o'ta cho'kuvchanlik qiymati loyihadagi inshoot turg'unligiga zararli ta'sir ko'rsatsa maxsus tadbirlar qo'llash tavsiya etiladi bu tadbirlar o'ta cho'kishning turiga bog'liq bo'lib suv ta'siridan himoyalash o'ta cho'kuvchanlikni yo'qotish maxsus qurilmalar qo'llash va hokazolarga bo'linadi ya'ni birinchi turida birinchi turiga xos o'ta cho'kuvchan gruntlarning qalinligi besh olti metrdan oshmasa quyidagi chora tadbirlarni qo'llash tavsiya etiladi a mahalliy gruntlarni zichlash orqali poydevor osti yostiq qutini o'rnatish b gurzilar yordamida zichlash bu usul amalga keng qo'llan amalda judayam keng qo'llaniladi agarda besh olti metrli o'ta cho'kuvchan qatlamdan bir ikki metri poydevor uchun quvur qazilgan ya'ni quvur qazilgan bo'lsa qolgan uch to'rt metrini kurzi yordamida mo'ljallangan qiymatgacha zichlastiriladi v o'ta cho'kuvchan qatlamni kesib o'tuvchi ustun qoziqlar qo'llash g portlatish yordamida gruntni o'ta cho'kuvchanlik xususiyatini yo'qotish bunda suv osti portlatish usuli ko'pincha qo'l keladi ikkinchi turiga o'ta cho'kuvchan gruntlarga quyidagi tadbirlarni qo'llash tavsiya etiladi a agar o'ta cho'kuvchan qatlam qalinligi chuqur bo'lmasa uni butunlay kesib uzat kesib o'tuvchi qoziq qo'llash b aralash usullar yordamida grunt qatlamini zichlash v suyultirilgan shisha ya'ni silikat yordamida gruntlarni qotirish g issiqlik ta'sirida gruntlarni qotirish bu usullarni biz bundan oldingi darsimizda guruntlarni mustahkamlash degan darsimizda biz sizlar bilan yetarli bilim va ko'nikmaga ega bo'lgan edik demak o'ta cho'kuvchanlik kamaytirish yoki uni butunlay bartaraf bar, bar etish tadbirini tanlashda ularning bir necha turlarini texnik iqtisodiy nuqtai nazardan taqqoslab yakuniy to'xtamga kelinadi shuningdek mazkur masalani har xil hal etish hal etishda inshoot zaminini suvdan himoyalash va maxsus qurilmalardan katta ahamiyat kasb etadi bu sxemamizga e'tibor qaratadigan bo'lsak bizyh loyihalaydigan loy ya'ni quradigan barpo etadigan poydevorimizni qanaqa holatda qo'yishimiz mumkin bo'lgan sxemalari keltirilgan bu yerda mana birinchi qatlamimiz cho'kuvchan qatlam misol uchun o'sha lysimon grunt pastidagi cho'kmaydigan mustahkam grunt birinchi holatda mana ko'rib turganimizdek poydevorimiz shundoq o'rnatilgan cho'kuvchan qatlamda bu bu yerda cho'kish nisbiy o'ta cho'kish o'ta, ota cho'kish katta bo'ladi va bunaqa variant tavsiya etilmaydi ikkinchi holatda mana ko'rib turganimizdek katlavan poydevorimizning tovoni yuzasi kengaytirilgan va joylash chuqurligi oshirilgan bu holatda biz hisob kitob ishlarini tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi endi uchinchi holatdagi poydevorimiz bu mustahkam qatlamga poydevor tovoni yetib borgan bu yerda cho'kish bo'lmaydi o'ta cho'kish umuman bol bo'lmaydi desak ham bo'ladi ammo lekin bu joyda texnik iqtisodiy hozir yuqorida aytib o'tib ketganimizdek texnik iqtisodiy solishtirish natijasida bu yerda mehnat va material sarfi juda yuqori bo'lishi mumkin to'rtinchi holatda mana o'zimiz ko'rib turganimizdek qoziqli poydevorlar e, cho'kuvchan guruntdan o'tkazib mustahkam qatlamgacha yetkazib borilgan bu ham juda bir optimal yechimlardan bittasi bo'lishi mumkin ho'p undan keyingisi poydevor tagidagi mana zamin gruntini mustahkamlagan silikat va hokazo usullar bilan mana shu zaminni mustahkamlab poydevorimizni o'rnatgan mana shu poydevorlarni barpo etishning usullari va albatta bu usullarni biz texnik iqtisodiy jihatdan diqqat bilan solishtiramiz va o'zimizga ma'qul bo'lgan variantni tanlaymiz inshoot zaminlarining ba'zi ba'zan kutilmagan hollarida namlanish natijasida yuz beruvchi o'ta cho'kishdan himoyalash maqsadida qurilmalarda ham tadbirlar belgilanadi masalan murakkab shakldagi binolarni cho'kma yoriqlar yordamida oddiy shakldagi alohida mustahkam bo'laklarga bo'lish yuk ko'taruvchi devorlar orasida temir o'zaklar o'rnatish poydevorlar tag yuzasini kengaytirish va hokazo mana shunga o'xshagan tadbirlar amalga oshiriladi mustahkam va bikir qurilmalar qurilmali inshootlar suv ko'taruvchi minoralar temir beton qurilmalar temir yerituvchi yoqilg'i xonalari va hokazo odatda notekis cho'kishlarni kam sezadi shuning uchun ularda foydalanishda ma'lum darajada cho'kishga yo'l qo'yilishi mumkin